Assalomu alaykum, hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz. Mana ismim Ibrohimjon Ismoilov. Grid darslarimiz davom etadi. Bugun biz sizlar bilan avtofil hamda avtofit xususiyatlarini ko'rib o'tamiz. Ya'ni avtofit ular xususiyat emas, bular qiymat desek ham to'g'ri bo'ladi. Ya'ni biz ko'radigan bo'lsak, bizda mana bu yerda 9 ta elementimiz mavjud va 9 ta elementimiz 3 ta ustunga joylashib turibdi. Endi misol uchun har bitta elementlarimiz qiymati 100 pikseldan bo'lishi mümkün va ular 100 pikseldan o'zi avtomatik tarzda nechta ustun bo'lsa, o'shuncha ustunga joylashib qolsin deyishimiz mümkün va sig'magani pastga tushib ketsin deyishimiz mümkün. Uning uchun biz avtofil degan xususiyatdan foydalanishimiz kerak. Ya'ni avto bu avtomatik, fil bu to'ldirish degan ma'noni anglatadi. Shu yerga yozib qo'yamiz. Ya'ni ustunlarga avto fil deydigan bo'lsak, avtomatik to'ldiradi va bu yerga biz qiymat beramiz. Misol uchun har bitta farzand elementlarimiz 100 pikseldan bo'lishi mumkin. Joylaydigan bo'lsak, endi ahamiyat bering. Mana bizda nechta element bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 9 ta element 100 pikseldan grid gapga 10 piksel qo'llab qo'ygan edim. O'chirib qo'yishim ham mumkin va joylab qo'yishim ham mumkin. Endi ko'radigan bo'lsak, bular avtomatik yonma-yon o'zi nechta sig'adigan bo'lsa, shunchani joylab qo'yishim mumkin. Endi bizda bitta bo'sh joy qolib ketyapti. Bu bo'sh joyni oldini olishimiz kerak. Uning uchun grid yoki bo'lmasam align content, justify content between deb qo'yishimiz mumkin. Between deb qo'yadigan bo'lsak, ahamiyat bering, mana orasidagi masofalar o'zgarib, o'zi avtomatik ikki yonga siljib joylashib qolmoqda. Endi bizda elementimiz, ya'ni ota elementimiz kengayadigan bo'lsa, nechta sig'adigan bo'lsa, o'shinchani avtomatik joylab oladi. Sig'masa, mana pastga qaytib 3-chi qatorga ham tushib ketishi mumkin. Shu uslubda avtofildan foydalanishimiz mumkin. Endi bizda mana bu orasidagi masofalar o'zgarib ketyapti ko'rayotgan bo'lsak, endi buni ham oldini olishimiz mumkin. Uning uchun justify contentni o'chirib qo'yamiz. Ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda baribir bo'sh joy qolib ketyapti. Lekin oradagi masofalar o'zgarmasligi kerak. Uning uchun biz avtofit xususiyatidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Avtofit xususiyatiga biz avtomatik to'ldir degan ma'noni beramiz va bu yerga biz min va max qiymatlarini berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz aytayotgan elementimiz minimum nech pikselda bo'lsin va maksimum nech pikselda bo'lsin deb qo'yishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun shu yerga misol uchun minimum 100 pikselda bo'lsin, maksimum avtomatik deydigan bo'lsak, o'zi 100% holatini egallab oladi. Saqlasak, mana ahamiyat bering. Ana o'sha 6 ta elementimiz joylashyapti. Orasidagi masofalar o'zgarmadi. Endi 100 pikseldan boshlab, orasida mana bu yerda avtofilda qancha bo'sh joy qolib ketgan bo'lsa, ana o'sha joyni o'zi to'ldirib olmoqda. Shu uslubda avtofitdan foydalanishimiz mumkin. Endi mana bu ko'radigan bo'lsak, grid gap xususiyatimiz orasidagi masofa o'zgarmagan holatda biz o'z o'rnini o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni responsive holatlarini o'zgartirishimiz mumkin. Endi agarda biz bu avtofit va avtofil xususiyatlarini qo'llamaydigan bo'lsak, uning uchun media so'rovlar yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun 1024 dan kichraganda grid columns 5 to'p qolsin. 768 dan kichkina bo'lganda 4 to'p qolsin, 576 dan kichkina bo'lganda 3 to'p qolsin va hokazo o'zimizni qiynamaslik uchun mana shu uslubda foydalanishlikni ko'rsatib o'tilgan va men ham sizlarga taklif etaman. Ya'ni avtofit va min max holatda minimum qancha qiymat bo'ladigan bo'lsa, 100 pikseldan kichkina o'tib ketmasin desak, ichidagi kontentimizga zarar yetmaydi va uni qiymati avtomatik, misol uchun avtofilda ko'radigan bo'lsak, hozir min maxda turibdi. Misol uchun bu 100 pikselda edi. 100 piksel deb qo'yadigan bo'lsak va buni ham yopib qo'yamiz. Mana bunday ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda qancha bo'sh joy qolib ketayotgan bo'lsa, mana shu bo'sh joyni mana shu 6 ta elementga bo'lib, qiymatiga qo'shib beradi. Misol uchun bu yerda 30 piksel qolib ketayotgan bo'lsa, mana shu 6 ta elementga 5 pikseldan qiymat berib qo'yadi va har birining orasi qiymati 105 pikselga teng bo'lib qoladi. Shu uslubda avtofil va avtofit xususiyatlaridan foydalanishimiz mumkin. Hozircha bugungi ko'rishimiz kerak bo'lgan mavzu shundan iborat edi.